Mana ham yuvib qo'ying. Qani порошок? Sizga olib beruvdik-ku. Ana arzonni keliningizga berib yubordingizmi yana? Ay, bilmadim. Onamni ko'rgani kelyapman. Hali bilasizmi? Man zamnomiyam cho'kdi, borib yotaman hozir. Eshitdingizmi? Ha, kenayi. Asl yuzi endi ochildi-da. Ona, nima qilib o'tiribsiz siz? Kel bolam, kel. Turing, ona. Ana arzangiz keldi. Ona, nima qilib? Bu Nima Sen xotirurmagin, ja yaxshi. Ertan xotirurmagin degandan ko'ra Unda onalaringga kelib qaralaring narsani bilmaydi. Manga qara. Voy. Nima qilganingiz siqir? Voy, hay, Man hay. sizni har qamat boraman, tushundingizmi? Sana asl yuzing endi ochildi mana. Yo'q, shunaqa ekan, akangizlar kelsinlar, ana o'zlari ham keldilar. Adajonisi, qarang, mana nima qilishdi bular. Ko'rdingizmi? Bular izdasida. Ha, aka. Tinchlik Yaxshi yo'q. keldingiz, yaxshi keldingiz, aka. Lan Maras!